29-savolimiz to'xtalib o'tamiz. Mis 2 sulfat eritmasi orqali teng massali mis elektrodlar o'tkazilib, elektroliz qilindi. Elektroliz jarayonida tugagandan so'ng elektrodlar o'rtasidagi farq 1208 ga teng bo'ldi. Farq yuzaga kelgan bo'lsa, sarflangan faradni toping debdi. Demak, 29-savolimizda o'zi aslida mana bunday bo'ladi. Mis 2 sulfatga eritmasi bor. Eritma degani ichkari mana eritma. Biz ikkita elektrod tushiramiz. Mana ikkita elektrod tushirdik. Biri katod, ikkinchisi esa anod. Va ikkalasi ham albatta nimadan? Misdan tayyorlangan. Ikkalasi ham misdan tayyorlangan va massalari ham teng ekan. A gram bo'lsa, bunisi ham A gram tashkil etadi. Endi elektr tokini bergan vaqtimiz mis 2 sulfatga mis ta'sir etadi-da. Bu yerdan hosil qiladi, yana o'sha mis 2 sulfat bilan misni hosil qiladi. Va mana bu misimiz yodimizdan chiqmasin, bu anod hisoblanadi. Va bu misimiz mana bu yerdagi mis plus 2 yonni nima qiladi? Siqib chiqaradi. Bu 0. Mana plus 2 yonni siqib chiqaradi. Va mana bu mis 0imiz mana bu yerga mis 2 sulfat hosil qiladi mana. Va mana bu mis plus 2 miz 0 ga o'tadi-da, ajralib katodga borib yopishib qoladi mana. Shu katodga keladi, nima qiladi? Yopishib qoladi. Anod esa nima qiladi dedim boyna? Anod eriydi mana. Anod eriydi. Anod erib mis 2 sulfat tarkibidagi misni siqib chiqaradi va ajralib chiqqan mis borib katodga yopishadi. Tushunarli? Endi anoddan necha gram erisa, katodga borib xuddi o'shancha gram nima qiladi? Yopishadi. Endi katod massasi va anod massasiga to'xtalib o'tamiz. Xo'sh. Ikkalasi teng massali ekan. Keling, masalan, ikkalasiga ham 100 gramdan yoki A gramdan bera olsangiz bo'ladi. Farqi yo'q. 100 gramdan bera oling. 100 gramdan bera olsangiz, anoddan qanchadir gram, masalan, x gram eridi. Uzr, anoddan. Anoddan x gram eriydi. Va katodga borib xuddi o'sha, ya'niki mana bu x gram eridi mana, o'tdi bu yoqqa. Katodga borib mana bu x gramni endi nima qiladi? Yopishadi borib. Shunda 100 gramga x gram qo'shiladi. Endi ikkalasini farqi o'sha vaqt necha teng bo'lar ekan? 1208 ga. Ya'niki katoddan ayirib tashlasangiz anodni, ikkalasi 12,8 gram berar ekan. Xo'sh, katodning massasi 100 plus x ga teng. Ayiramiz. Anodning massasi esa 100 minus x ga teng. Barobar 1208. Xo'sh, qavslarni ochamiz. 100 plus x minus mana bu qavsgacha ta'sir etadi-da. Uzr, minus qavsgacha ta'sir etadi-da, plusga aylantiradi. 100 plus x teng 1208. Bu yerdan 100 lar qisqarib ketadi. X ga 2, yana x ni qo'shsam 2x barobar 1208. Xo'sh, bu yerdan x ning qiymati kelib chiqa 6,4 gram. Bizdan nimani so'ragan? Sarflangan faradni. Demak, bizga anodimiz 6,4 gram nima qilgan? Erigan. Demak, mana bu 6,4 gram. Xo'sh, 1 farad misni elektroliz qilishimiz uchun, ya'niki eritishimiz uchun, uzr, 32 gram deylik. 32 gram misni elektroliz qilib, ya'ni eritishimiz uchun anodni bizga 1 farad tok kerak bo'ladi. Lekin bizda 6,4 gram ekan. X teng deb hisoblasam, demak 0,2 farad tok nima qilgan? Ketgan. Javobimiz A javobga teng. Xo'p, keyingi savol to'xtalib o'tamiz. 30-savol. Mis 2 sulfat eritmasi elektroliz vaqtida anod metali 0,4 ta elektron uzatsa, teng massali mis elektrodlar o'rtasida farq nechaga teng keladi? Elektrodlar gaz ajralmagan deb hisoblang. Yaxshi. Mis 2 sulfat eritmasiga biz mis anodini solar ekanmiz. Endi bu yerdan mis 2 sulfat
va mis hosil bo'ladi. Xo'sh, mana bu misimiz anod. Mana bu misimiz esa mana bu mis plus 2 yoni. Bu yoqqa o'tib 0 ga o'tib qoldi. Tushunarli? Xo'sh, bu o'sha plus 2 yoni deb yozib qo'yaylik. Mana mis plus 2 yon. Xo'sh, bu misimiz esa mana 0 holatdan mana bu yerga o'tgan, plus 2. Demak, mana buni umumiy qilib aytganda bu anod bo'lgan desak ham bo'ladi. Xo'sh, endi anodimiz 0.4 ta degan 0.4 ta elektron uzatsa, bir molida 0 dan plus 2 ga o'tdi. Demak, bir molida 2 ta elektron uzatar ekan. Lekin bizda 0.4 ta elektron uzatishi uchun qancha bo'ladi desak, x teng 0.2 molga teng bo'ladi. Demak, mana bu anodimiz 0.2 mol bo'lgan. Endi o'sha 0.2 mol misni massasini topsam, 64 ga ko'paytirib 12.8 ga teng bo'ladi. Demak, anodimizdan 12.8 gram nima qilgan? Erigan va borib katodga yopishgan. Endi jarayon bunday bo'lgan. Tasavvur qiling. Xo'sh, ya'niki farq bu yerda 12.8 ga teng emas. Kimdir balki hozir 12.8 degan javob bo'ladi degan bo'lishi mumkin. 100 dan ayiramiz bu yerdan 12.8 ni. Ya'niki bu anod bo'lgan. Erib ketdi. Shunda bizga necha gram qoladi? 100 dan 12.8 gram ayirsam 87.2 gram teng bo'ladi. Endi katodni massasiga to'xtaladigan bo'lsam, 100 ga borib qo'shiladi 12.8. Boyam aytib o'tdim. Anoddan qancha erib ketsa, katodga borib yopishadi. Demak, bu 112.8 gram tashkil etadi. Endi ikkalasining massa farqini so'rabdi. 112.8 dan 87.2 ni ayirib qo'ysak, 25.6 ga teng bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana bu javobni to'g'ridan to'g'ri 2 ga ko'paytirib ketsak ham bo'laveradi. Javobimiz D javob.